Bu dersimizde shisha materialini yasashni ko'rib chiqamiz. Hop. Birinchi bo'lib papka ochib olamiz. Shader degan. Bu yoqqa papka ochib, glass deb yozilsa bo'ladi. Kliklaymiz, material bo'limiga kirib olamiz. Bu yoqdan materialimizni nomini qo'yib olamiz, ya'ni glass. Bizda xuddi shunaqa material editor chiqadi. Max'dan boshqa programmalardan farqi, bunda har bitta material uchun alohida material editori bor. Biz bu yoqga rangni bosib klik qiladigan bo'lsak, xuddi mana shunaqa rang chiqib keladi. Bu rang o'sha materialimizni rangini o'zgartirsak bo'ladi. Qizil yashil xuddi shunaqa. Bu yoqga yana biz qo'shib olamiz, metalik qo'shib olamiz. Specular. Grafimiz qo'shib olamiz. Leni bosib turib bitta klik qiladigan bo'lsak, xuddi shunaqa layer chiqib keladi. Buni opacity olib olamiz. Materialimizni o'zini ushlab olamizda. Bu yoqdan buni transmissionga o'tkazib qo'yamiz. Pastga tushadigan bo'lsa, hop, lighting modedan volumetric phase transmissionga o'tkazib qo'yamiz. Hop, bu yerga bitta Francis yozib olamiz. Francisni bunga olamiz, alfasiga. Barra bosib klik qiladigan bo'lsak, xuddi mana shunaqa custom node chiqib keladi. Bunga olamiz. Buni bunga olamiz. Bunga 1, bunga 6.5 yozib olamiz. Bu yoqga yana bitta custom node chiqazamiz. Bu yoqga olib, buni opacity deb yozsak bo'ladi. Apply bosib olamiz. Hozir bizga bitta standart material tayyor bo'ldi. Endi buni instance olamizda nastroykalarni keyin o'zgartirib chiqamiz. Mana hop. Unga refraction ham qo'shib olamiz. Refraction qo'shish uchun materialimizni tanlab turib, refraction deb yozadigan bo'lsa, bu yerda chiqib keladi. Refraction mode hozir manda turibdi. O'shani hop index of refraction o'tkazib qo'yamiz. Bitta klik qilamizda refraction bo'ladi. 1.1 yozib qo'yamiz. Instance material yasab olamiz. Buni sizdan bo'lishi mumkin. Materialni berganingizda prozrachni hozir bu yoqda eski o'zini oynasi turibdi, mana bu shader. Mana bu shader turibdi o'zida, o'sha datasimizdan o'tkazganimizdagi shader. Bo'lishi mumkin. Sizdan o'sha materialni berganingizda o'ynagan emasda, u orqasidagi narsaga o'tib ketishi mumkin. O'shanda nima qilamiz? Teni bitta bosib olamiz. Qaytadan buni beramiz shaderimizni. Shunda oynamizni o'ziga ta'sir qiladi. Oynani ochib olamiz. Bu yerda nastroykasini bemalol o'zgartirsak bo'ladi. Misol uchun buni hozir qizil qiladigan bo'lsak, qizil bo'ladi. Bu o'sha materialimizni biz bitta universal material yasab oldikda, o'shani keyin bu yoqda parametrlarni chiqazib olib, bemalol nastroykalarni to'g'rilab chiqsak bo'ladi. Hop, aynan. Qilamiz. Hop, metalik 1. Opacity 0.35. Roughness 1 yozib qo'yamiz. Specularni 1 yozib qo'yamiz. Примерно shunaqa. Oynamiz tayyor bo'ldi. O'shani hamma oynalarimizni yechib chiqamiz. Bitta save qilamiz.
Hop. Endi o'sha oynani orqa tarafidagi backgroundga turgan narsani to'g'irlab olamiz materialimiz. Endi oynani orqa tarafidagi materialni to'g'irlab olamiz. Hop. Birinchi bo'lib materialni ichiga kirib olamiz va bunga ishlatilgan o'sha teksturani topib olamiz. Biz bu yerga yangi papka ochsak bo'ladi. Bu materialga ham background. Bu teksturamizni bu yerga tashlab olamiz. Base colorga olaymiz. M bosib bitta klik qiladigan bo'lsak, multiply node chiqib keladi. Hop. Buni emissive ga olaymiz. Emissive nima deydigan bo'lsa, emissive o'sha yorug'lik chiqarishi. Buni convert qilamizda, emissive deb parametr yozib olamiz. Agar buni emissive deb parametr yozmaydigan bo'lsa, hop. Nima bo'ladi? Misol uchun hozir buni convert instance material qildik. Ya'ni o'sha bitta tayyor material yasab oldikda, uni keyin biz yangi instance material yasab olib, o'sha parametrlarni chiqarib olib boshqarmoqchimiz. Xo'p. Hozir biz emissive deb ismini yozganimiz uchun bu yerda chiqdi-da, buni biz bemalol parametrni o'zgartira olamiz. Agar hozir buni ismi yozilmagan prosta custom node o'zini ulab qo'yadigan bo'lsa, apply bosadigan bo'lsa, buni o'chirib tashlaymiz. Shunda bu yoqda hech qanaqa emissive degan yozuv chiqmaydi. Biz mana buni o'zini prosta convert qilamizda. Convert qilib otini o'zgartirib apply bosadigan bo'lsak, o'sha mana bu yoqda emissive chiqdi. Biz buni dalish yana boshqarishimiz mumkin bemalol. Xo'p. Biz bunga specular ulab qo'yamiz. Agar yozishga erinsangiz, prosta klik qilamiz, prompt parametr bosadigan bo'lsa, o'sha specular degan yozuvda bizda o'sha chiqazib beradi. Save qilamiz. Save qilamiz, beramiz. Lekin mana bunga beradigan bo'lsak, hop. Bitta tekstura ishlatilgan ekan, bunga ham tushdi mana. Biz buni hop, Ctrl+X ni bosamiz. Emissive ko'paytirib, bemalol Ctrl+C bo'ladi. Shunaqa qilib. Materialimizni kirib olamiz. Bu yerdan hop. O'sha parentga bormoqchi bo'lsak, bu yoqdan o'tamizda, o'sha parentga kirib olamiz qaytib, mana buni convert qilib EOR deb yozib olamiz. Bu refraction. Hop. Bunday kamaytiradigan bo'lsak, mana bunday keladi. Biz buni 1.01 qilamiz. O'zi aslida mana bunaqa bo'ladi. 1.0 taqqosi menimcha shunda to'g'ri bo'ladi. Hop, buni emissiyani kamaytiramiz. Speedlarni bir qilib qo'yamiz. Save. Navbat bu yoqqa keldi. Hop, qaytib olamiz. Bu yoqda shishalarni ham qaytib olamiz. Joy beramiz. Xuddi shunaqa. Hop. Yo'lni beramiz.
Faqat buni teksturasi boshqa bo'lgani uchun tushmadi. Shuning uchun bitta instance olamiz. Bu materialni ushlab olamizda, buni ichiga kirib olamiz. Bu ishlatilgan teksturani olib olishimiz uchun. Xo'p, mana bu yoqda teksturasi faqat biz уже mana bu instance qilib materialni ichiga kirganimizda bu yoqda biz teksturani almashtira olmaymiz. Chunki biz teksturamizni xo'p bu yoqda convert qilib otini yozib qo'ymaganmiz. Xo'p, buni convert qilamiz va buni tekstura deb yozib olamiz. Apply bosib bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, mana o'sha teksturamiz chiqib keldi. Buni galishkani bosamiz. Bu yoqdan qaytadan o'sha teksturamizni qayerdaligini ko'rib olamiz. Bu yoqda turibdi mana tekstura. Xo'p, bu bizning materialimiz. Buni bundoq bu yoqqa tashlab olamiz. Xo'p, endi buni bundoq beradigan bo'lsak, bo'lib tushdi. Xuddi shunaqa bitta standart material yasab olamizda, lekin teksturalarni o'zgartirishimiz mumkin bemalol yoki o'sha parametrlarni o'zgartirib bitta universalni ishlatib ketaveramiz. Bu optimizatsiya uchun yordam beradi. Bu yoqqa o'tib olamiz. Qayni bosamiz, qaytib turamiz paket. Qaytib turamiz. Qaytib turamiz bu teksturasini bunga mana bunisini bersak to'g'ri tushadi. Oldu bunlar. Bu düşmedi, bu yan düşmedi. Hop, yana bitta instance material olamiz. Ve buni teksturasini olamiz. Olamiz, buni teksturasini olamiz. Yo'qligim bundoq berib olamiz. Ne bo'ldi?